muhtaram obunachilar bugun human anatomy youtube kanalida yelka suyagi haqida gaplashamiz yelka suyagi ya'ni humerus yoki humeri deb ataladi lotin so, tilida bu o'sha yelka suyagi qo'lning erkin suyaklari pars libera ning tarkibiy qismi hisoblanadi yelka suyagi uzun naysimon suyaklar turkumiga kiradi uzun naysimon nice suyaklari esa o'ziga e, xos jihatlarga ega ya'ni ularni tanaga yaqin bo'lgan qismi proksimal uzoq bo'lgan qismi distal deb ataladi e, shuningdek ularni e, tana qismi diafiz chetki e, qismlari esa epifiz deb ataladi ularni e, o'sha suyaklanish e, nuqtasi esa metafiz deb ataladi o'sish nuqtasi o'sha aytib o'tganimizdek epifiz hisoblanadi demak yuqorigi qismini o'sha klinikada biz proksimal epifiz proksimal metafiz, praksimal metafiz o, diafiz o, distal epifiz o, distal metafiz kabi qismlarga bo'lib o'rganishimiz mumkin ekan endi yelka suyagi keladigan bo'lsak yelka suyagini bosh uh, qismi kaput humeri deb ataladi ko'rishimiz mumkin uh, kaput humeri uh, shuningdek uh, ularni o'sha bo'yin qismlari mavjud bo'ladi o'sha suyaklarda ko'rganimizdek uh, bosh bo'lgandan keyin albatta bo'yin qismi ham mavjud bo'ladi e, yelka suyagida esa ikkita bo'yin tafovat qilinadi e, yuqorigi tomonda anatomik bo'yin hamda xirurgik bo'yinlarni tafovat qilishimiz mumkin e, bunday deyilishiga sabab esa anatomik bo'yin o'sha suyaklar tarkibi jihatdan zid joylashgan hisoblanadi xirurgik e, bo'yin esa g'avvak bo'lgan suyakdan tashkil topadi ya'ni e, proksimal metafiz qismi hisoblanadi shuning uchun xirurg travmatologga murojaat ko'p murojaat qilingani uchun o'sha sinishga moyil bo'lganligi uchun xirurgik bo'yin deb atalar ekan endi ular ikkita bo'rtiqni hosil qiladi tuberkulum minor hamda tuberkulum mayorlarni hosil qilar ekan ular uh, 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 pastga qarab kresta tuberkuli tuberkuli et minoris bo'lib davom etadi hamda ularni uh, uh, orasida uh, sulkus intertuberkulyaris ya'ni uh, do'mboqlararo egat joylashgan bo'ladi uh, undan esa uh, yelka suyagiga birikadigan uh, uh, ikki boshli muskulni katta boshining payi o'tadi o'sha yerdan endi tuzilishiga demak bu yelka suyagining proksimal qismi edi ya'ni tanaga yaqin qismi endi biz uni tana qismi haqida gaplashamiz yelka suyagini tanasini yuqorigi qismi silindrsimon pastki qismlari esa qirrali ekanligini ko'rishimiz mumkin demak demak rasmlarga e'tibor beradigan bo'lsak mana e, yelka suyagini oldingi qismi e, hamda orqa qismlarini ko'rishimiz mumkin e, oldingi qismida e, fasies oldingi yuza fases e, anteriyor hamda orqa fasies posterior bo'larekan e, margo medialis hamda margo lateralis ya'ni medial tanaga yaqin lateral tanadan uzoq bo'lgan chetlar yordamida oldingi va orqa yuzalar tafovut qilinar ekan endi oldingi yuzani o'ziga e'tibor qaratadigan bo'lsak ular fases ikkita yuzani hosil qiladi o'rtadan chiziq o'tgan fasies anteromedialis hamda fases anteroa hosil qilar ekan fases anterolateralisni o'sha suyakni o'rta qismlariga e'tibor beradigan bo'lsak g'adir budurlikni ko'rishimiz mumkin bu, bu yerda e, deltasimon mushakni pagi kelib birikkanligi uchun tuberositas deltaideya deb atalar ekan uni orqa tomonida da, e, pasteryor tomonida esa faramin nutrisium ya'ni oziqlanish teshigini ham ko'rishimiz e, mumkin bo'lar ekan e, undan sal yuqoriroqda esa e, sulcus nervi radialis ya'ni bilak nervini egati o'tadi o'tar u e, e, suyakni medial qirrasidan boshlanib orqa yudasini aylanib o'tib hamda lateral qismiga kelib tugar ekan endi esa yelka e, suyagining e, distal qismi haqida gaplashib o'tamiz yelka e, suyagini e, pastga uchi biroz kengayadi ya'ni distal qismi hamda do'nglikni hosil qilar ekan mana rasmda ham yaxshi berilgan do'nglikni hosil qiladi ya'ni humeri deb atalar ekan uni medial tomonida tirsak suyagi kelib birikadigan traxleya ya'ni suyak g'altagi traxleya humeri hamda bilak suyagini hamda yelka suyagini birlashtiruvchi do'nglikni boshchasi kapitulum humeri u lateral tomonda joylashar ekan bu yerda esa humeri demak ulardan yuqoriroqda ya'ni kapitulum humerini yuqorigi qismida bu yerda o'sha fossa radialisni ko'rishimiz mumkin bilak suyagini hamda o'sha g'altak ustki qismida esa fossa koronadeyani ko'rishimiz mumkin ekan bu tirsakni tojsimon o'simtasi kelib birikadigan yuza hisoblanadi endi uni orqa tomoniga e'tibor qaratadigan bo'lsak fossa olikranini ko'rishimiz mumkin ekan bu o'sha tirsak suyagini olekran o'simtasi kelib birikadi u yerga o'zi e, o'sha do'mboq ya'ni kondilus bor joyda epikondilus ham joylashgan bo'ladi ya'ni e, epikondulus medialis hamda epikondulus lateralislarni e, farqlashimiz mumkin ekan shuningdek ular o'sha e, tuberkulum mayus et minuslar pastga krista uh, tuberkulyari mayoris et minorisni hosil qilganidek bular ham uh, krista supra epikondilais medialis et lateralis bo'lib yuqoriga qirra ko'rinishida uh, ketgan bo'ladi uh, epikondilusni uh, medial qismida sulkus nervi ulnaris ya'ni tirsak nervini egati o'tganligini ham ko'rishimiz mumkin ekan endi uh, yelka suyagini qaysi bir o'ng hamda chap qismi ekanligini aniqlashimizda bizga ikkita uh, belgi muhim o'rin tutadi ya'ni uh, yelka suyagini boshchasi uh, kaput humeri uh, doim tanaga qaragan bo'ladi tanani ichki qismiga qaragan uh, bo'ladi hamda mana fossa pos orqa tomonga qarab turgan bo'ladi shunga qarab o'ng yoki chap qismi ekanligi haqida ma'lumotga ega bo'lishimiz mumkin ekan demak bugungi mavzuimiz shu edi yelka suyagi edi kanalimizga obuna bo'ling bizni ijtimoiy tarmoqlarda kuzatib boring bugunga xayr